Dasturimiz esa Samarqandda ro'y bergan mudhish jinoyat haqidagi lavha bilan davom ettiramiz. Qiz o'z opasini pichoqlab o'ldirgan. Voqeaga esa bir yigit ustida kelib chiqqan tortishuv sabab bo'lgan. Ushbu holat bo'yicha o'tkazilgan sud majlisidan muxbirimiz Mo'tabar Nurmuhammedova xabar qiladi. O'tgan qishning dekabrida Do'stlik mahallasida qishloq odamlari 22 yoshli qizning murdasini topishdi. Murda Ishtixon tumanidan oqib o'tuvchi Saynoq kanali sohilida yotardi. Ishtixon tumanidagi Do'stlik mahallasi Mirza qishloq hududidan oqib o'tuvchi Saynoq kanalidan shu qishloqda yashovchi 1998-yilda tug'ilgan Muhammadiy va Anora Haydboy qizi murdasi qotillik alomatlari bilan topilgan. Sud tibbiy ekspertiza xulosalari qiz pichoqlab o'ldirilganini ko'rsatib berdi. Tergovchilar marhumaning singlisini qotillikda aybladi. Opasini o'ldirgach, jinoyat izlarini yopish maqsadida murdani kanal sohiliga olib borib tashlagan. O'zining opasi Muhammadiy va Anora bilan Ishtixon tumanida joylashgan Pazanda Farangiz nomli oshxonada o'tirib, u yerda spirtli ichimlik iste'mol qilishib, soat 19:30 larda ushbu oshxonadan chiqib, o'zaro og'zaki janjallashib qolishib, uyini oldiga kelganda uyidan oshxona pichog'ini olib kelib, o'zini opasi Muhammadiy va Anorani bo'yniga sanchib, unga og'ir tan jarohati yetkazgan. Sud zaliga kelgan ona sudlanuvchi qizi qotil ekaniga ishonmayapti. O'zimizcha o'ylang, 18 yashar bo'l, birga yeb, birga chotib, birga turib, yana jonim deb bir-birini quchoqlab opasini, jigarini qanday so'yib yarish mumkin? Onaning yuragi qizi qotillik sodir etganiga hali hamon ishongisi kelmayapti. Lekin mana bu xonada saqlanayotgan ashyoviy dalil sifatida olingan bir dona oshxona pichog'ida qoldirilgan barmoq izlari jinoyat aynan sudlanuvchiga tegishli ekanligini isbotlab turibdi. O'zim jigarimni o'ldirib qo'ydim. Otam sog'indim. Sog'inganman, baribir ketmaydi endi. Qiz tergovda ham, sudda ham aybini tan oldi. Yigitimga telefon qilganimda ukamiz otam janjallashdi. Bu yigit sizni yigitingizmidi? Gaplasharmidingiz yigitingiz bilan? Yo'q, u bilan ko'rishdim. O'qib yurgan paytda ko'rgandim. Akam bilan gaplashib yurgan kapani telefonda meni nomerimda telefon qilgan, nima desam telefon qilib shundan janjal boshladi. Kim qo'lida pul butilkasi bor, sen o'ltiraman bugun dedi. Ya bugun sen olasan, ya bugun men bo'laman deb ko'rsatdik. Kimchi Barchinoy, Haydboy qiziga nisbatan bo'lgan jinoyat ishini ko'rishni davom ettiramiz. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand viloyat sudi sudyasi Bahodir Aliqulov jinoyatni tasdiqlovchi faktlarni o'rgandi. Men o'ylayman, himoyaga kirishlik u og'ir holda bo'lgan. Lekin bu opasi uni haqorat qilgandan keyin o'zini boshqarish imkoniyatini yo'qotgan. O'lim holati bo'lganligi uchun va og'ir jinoyat bo'lganligi uchun kafillikka ololmaymiz. Mana shu bir iltimos, endi shu qonuniy yengillik berishlaringizni so'rab iltimos qilamiz. Sud zali sudlanuvchi singil opasining o'limida ayblanib, qamoqqa hukm qilinishiga qarshilik ko'rsatmasa-da, umri qamoqda o'tmasligini so'rayapti. Siz suddan nima so'raysiz? Onaning so'zlariga ko'ra, u yolg'iz boshi bilan hayotdagi qiyinchiliklarni yengib o'tishga o'rgandi. Qizlari o'ziga bo'ysunmay qo'yganini yashirmasa-da, tarbiyasidagi kemtiklik qotillikkacha yetaklaganiga hamon ishongisi kelmayapti. Sud muhokamasi singil qotil bo'lishi mumkinligini tasavvur qila olmasak-da, sudlanuvchining iqrorligi birgina onani emas, boshqalarni ham lol qoldirdi. Iqrormisiz? Iqrorimni bilmayman, shunday xatolarga yo'l qo'ygan farzandimni nomidan uzr so'rayman. Da'vongiz bormi? Qanday yana bolaga da'vo qilar? Da'vo qila olmayman, qanday da'vo qilaman? Hech qachon o'lganini asrab qolmadim, tirigini asrab qolayekda muddatini kamroq qilingizlar. Umri qamoqda o'tib ketmasin. Sudlanuvchi Muhammadiy va Barchinoy Haydboy qizi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 2-chi qismi. Sud raisi tomonlar fikrini eshitib, jinoyat tafsilotlarini o'rganib, hukm qildi. Sud bir yigitni deb opasini pichoqlab o'ldirgan singilni 11 yil ozodlikdan mahrum qildi.